Hammaga xayrli kun. Germaniya, Gannover. Servisga kelganman. Men Yevropada har doim hayron qoladiganim, boshqa dard bilan kelasan, boshqa dardingni bitirasan deydi. Mashinamda ошибка yonib qoldi. Antifrizing kam degan. Lekin antifriz ko'rdim, hammasi joyida. Uni hal qila olmadik dedi. Hal qila olmadik dedi-da. Diska almashtirib berdi. Diskada nimadir problema bor ekan. Shu diska endi problemasi bor ekan, shuni almashtirdik dedi. Yangi diska qo'yib berdi. Ajoyibda. Ularga bitta dard bilan kelsa, полный dardini ko'rib chiqib, shunga qarab ularni ham hal qilib beradi. Menga yaxshi bir tarafdan, men uchun. Lekin menga kerak bo'lgan muhim mana bu narsa o'chmadida ошибка. Avtobusning остановка ga to'xtaganman. Joy yo'q. Germaniya. Bunaqa havoda avtobus ham kelmasa kerak.